Bosing. Bular. Akalar, ukalar, salarkali sepli motoblogimiz sotildi, komplekt. Заводской, mana ko'rishlaring mumkin. Gazini qaytarsalaring o'zi o'chadi. Qo'qon shahar Saxiy magazinimizda mana optim narxlarda qilib beryapmiz. Narxlarini videoni tagidagi nomerlarga telefon qilsalaring, narxlarni aytib o'tamiz. Kimga shunaqangi motobloklar, selkalar, ya'ni kerak bo'ladigan bo'lsa, mana bunaqangi ручной lari ham bor. 100 dollardan beryapmiz. Bularni ham narxlarini aytib o'taveramiz. Murojaat qilishlari mumkin.